Toshkentda taekvondo bo'yicha kadetlar o'rtasidagi jahon chempionati musobaqasi boshlandi. 67 mamlakatning 865 nafar sportchisi 4 kun davomida poytaxtimizda medallar uchun kurash olib borishadi. Bahslar Universal Sport majmuasida o'tkazilmoqda. Bu turnir o'z toifasidagi eng nufuzli musobaqa bo'lib, O'zbekistonning mezbon sifatida tanlab olinishi bejiz emas albatta. Musobaqaning ochilish marosimida ishtirok etish uchun kuni kecha Toshkentga yetib kelgan Butunjahon taekvondo federatsiyasi prezidenti Chung Won Choi ham bu haqda to'xtalib o'tgan. Men O'zbekistonga 2 yil oldin kelganman. Ko'rinib turibdiki, chempionatga tayyorgarlik yuqori saviyada o'tkazilgan. Umuman olganda, federatsiyamiz doirasida bu yerda juda ko'p turli xil musobaqalarni o'tkazdik. Shuning uchun ishonch bilan ayta olamanki, bunday turdagi musobaqalar uchun O'zbekistonda barcha sharoitlar, shu jumladan texnik baza ham mavjud. Eng muhimi, ushbu sport turini rivojlantirishga shaxsan Prezident Shavkat Mirziyoyev alohida e'tibor qaratayotganidan juda mamnunmiz. Olimpiya o'yinlari tarkibiga kiruvchi ushbu sport turida o'zbekistonlik sportchilar so'nggi yillarda Osiyodagi yetakchi o'rinlarda tilga olinmoqda. Endi esa buni jahon chempionatida yana bir bor mustahkamlab qo'yish kerak bo'ladi. Birinchi kun bahslarda Dayanga 4 nafar hamyurtimiz chiqadi. Bular 65 kilogramgacha bo'lgan vaznda Abdulaziz Ahramov, 65 kilogramdan yuqori vaznda Maqsud Maratov, 29 kilogramgacha bo'lgan vaznda qizlar orasida Shabona Abduvaliyeva, shuningdek 33 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida Aynur Umurzakova hamda 51 kilogramgacha bo'lgan vaznda Mubina Mamurjonova o'z omadlarini sinab ko'rishadi. Ayni kunning o'zida turnirning ilk medalchilari nomi ham ma'lum bo'ladi. Bugun shuningdek soat 17:00 da musobaqaning tantanali ochilish marosimi o'tkaziladi va mana shu ochilish marosimi telekanalimiz, ya'ni UzReport TV telekanali orqali e'tiboringizga jonli taqdim etiladi. Butun marosim, undagi o'ziga xos badiiy qism, undagi rasmiy qism, undagi tashkilotchilarning o'sha nutqlari, umuman olganda butun bir musobaqa e'tiboringizga katta bir formatda namoyish etilishi ham rejalashtirilgan, ya'ni jonli efirlar mana shunday bog'lanishlar bo'lib turadi.